Qavati ham siz xohlagan qavatda, yaxshi tomoni tashqarida kichkinagina bo'lsa ham o'zlariga огородcha qilib qo'yishgan ekan. Bu ham yozgi kunida bir oilaviy o'tirish uchun zo'r variant. Yaxshi tomoni egalari podyezddan kirsa ham bo'ladigan, tashqari o'sha hovliga chiqadigan eshiklar ham qilib qo'yishgan ekan. Birgalikda ko'rib chiqamiz. Remontlari juda ham ideal ekan. Meni o'zimga shaxsan yoqdi, sizlarga ham tavsiya qilaman. Bu 2 xonali kvartiramizni egalari $26,000 deb baholashyapti. Qiziqqanlar pastda raqamlarni qoldirib ketamiz. Murojaat qilishingiz mumkin. Yaxshi tomoni kelasiz, ko'chib kelasiz, yashaysiz xolos. Egalari $26,000 ichida kuxonnilarimiz, gaz plitalarimiz qoladi deyishyapti. Agar kelishsak agar mana bu mebellarini ham oluvchi inson bilan kelishsak tashlab ketaman deyishyapti. Menimcha zo'r variant. Kelib olib yashaydigan variantni tavsiya qilaman.